Я тогда буду помнить, что в холодное время вы вышли меня приветствовать. Dann auch, dass wir in der Kälte hier ausgeharrt und gewartet haben. Danke, vielen Dank. Shavkat Miromonovich. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ozodlik radiosidan sizga salomlar. Mingdan ming rahmat. Kelinglar, sog' bo'linglar. Rahmat. Kelinglar. Hop, boramiz. Starke Leistung. Ja.